Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mahalla telekanalida Demak-yemak ko'rsatuvi boshlandi. Bugun ham sizlar bilan yana bir mazali yegulikni tayyorlanishini birgalikda kuzatib o'rganamiz. Bahor fasli bayramlarga juda ham boy hisoblanadi. Ayniqsa ko'klamda juda ham yangicha taomlar, mazali taomlarni ko'pchilik oshpazlarimiz kashf qilishadi. Aynan ko'k churra, ko'k qatlamalar emas, boshqacha taomlarni ham ko'klardan tayyorlasa bo'ladi. Bu o'zingizni fantaziyangizga bog'li. Bugun ko'rsatuvimiz qahramoni begona emas, muxlislarimizni ishonchini qozongan, muhabbatini qozongan taomlari bilan barchani xushnud qilgan Matluba opa Bobojonova yana ko'rsatuvimiz mehmoni. Opa, sizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishingiz bizga juda ham ma'qul keladi. Sababi faqatgina taom tayyorlab qolmaymiz, ovqatlardan tashqari salatlar, shirinlik tayyorlashni o'rganganmiz. Bugun ham sizdan mana shunaqa o'tgan galgidan da mazali, yana ham hayratga soladigan yegulikni kutib qolamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Xush bo'ling. Bugun sizlarga xudo xolisi assorti salatini o'rgataman va qilib ko'rsataman. Demak, bu assorti salatni o'zi o'ylab topganmisiz? Endi o'z oshpazsiz-ku. Yo'q. Oddiy narsalardan masalan aralashtirsangiz, salat hosil bo'ladi. Faqat bir-biriga uyg'un bo'lsa, mazasi mazasiga to'g'ri kelsa, bu salat unaqa qiyin narsa emas. Uydagi bor masalliqlardan qilib ketsa bo'laveradigan yengil yegulik. Lekin men salatni xavfli ovqatlar turiga hisoblayman, chunki tez aynishi tez bo'ladi-ku buni. Shunaqami? To'g'ri, to'g'ri. Lekin bizda bu yerda hozir qovurib oladigan jarayonlarimiz bor. Uy bekalarimiz bilishadi. Masalan, mayonezini ko'p savorsa, aynib qolishi mumkin, yoki is suvda qolib ketsa, aynib qolishi mumkin. Shunga o'xshash holatlar bo'ladi. Hozir bahor bo'lganligi uchun u narsa o'ta darajada xavfli emas. Demak, shuni hozir ish jarayonida yo'lini ham o'rgatib ketasiz. Albatta. Bu assorti salatga kerakli masalliqlar bilan tanishtiring, shu hammasini ishlatamizmi? Mana hozir assorti salatimizga bizga tovuq, go'sht, baqlajon, pomidor, bodring, rukola, ukrop, garmdori, sitofor bolgarskiylari kerak bo'ladi, bulg'or qalampirlari kerak bo'ladi. Ish nimadan boshlanadi? Ishni tovuqni olib, pishganmi deymanmi? Yo'q, bu pishmagan. Xom. Bu xom. Buni marinovka qilib qo'yamiz hozir. Ziravorlarmi? Soya yordamida. Buni rosa maydalab tashlayapsiz, shunaqa bo'ladimi? Ha, bu hozir soyaga uchadi. Bu mayda emas, o'rtacha. Ikki xil go'shtlar ishlatamiz bu. Mol go'shti bu, lahm. Ozgina, men o'zim yoqtirganligim uchun qo'shyapman mol go'shtini. Ya, lekin qo'shilmaydimi o'zi? Qo'shilmasa ham bo'laveradi. Uydagi sharoitdan kelib chiqqan holatda. Uy bekalari tayyorlashaveradi bor narsalardan. Masalan, go'sht somasidan tayyorlab kelsa ham bo'ladi. Issiq kunlarda salat taomdan ko'ra ko'proq iste'mol qilinadi. Sababi issiqda odam unchalik ishtahasi bo'lmaydi-ku, o'shaning uchun yoz kunida ko'proq ayron, go'jalar iste'mol qilinadi. Odamni issiq bo'lganligi uchun qorni ham uncha ochavermaydi. Salat yaxshi ketadi. To'g'ri. Bu salatimizni o'zim juda ham yoqtiraman va zakazga ham ko'p tushadi bu salat. Nimaga? Chunki bu achchiq salat. Ya, bu açık mı? Bu açık. Bunu açık qilmasangiz ham bo'ladi. Men o'zim açığı yaxshi ko'rganligim uchun. İştahani ochadigan salat. Bo'pti, bugün men ham açık salatdan iste'mol qilib ko'raman. Sababi açık bilan shirin, o'zim shirinman-da sal me'yorga keltiradi. Bu salatlarimizni uy bekalariga tavsiya qilaman. Yegulik o'rnida, ovqat o'rnida ham o'tib ketaveradi. Buni ichida go'sht mahsulotlari bor. O'shaning uchun bemalol tayyorlab, ovqat o'rnida ishlatishsa ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Ayniqsa, masalan, uyda tadbirlar bo'layotgan holatda, tug'ilgan kun, har xil bayramlarda ishlatsa bo'ladi bu salatlarni. Va soya ishlatamiz. Hozir mol go'shti bilan tovuq go'shti ikkalasining farqi bor-ku, mol go'shti qattiqroq, tovuq go'shti yumshoqroq bo'ladi. Bu yumshoq go'sht, o'shaning uchun qo'shyapman. Agar go'shtimiz o'zi qattiq bo'ladigan bo'lsa, qo'shmaymiz. Alohida qilinadi. Alohida qilinadi. Go'shtni qattiq yumshoqligimiz qayerdan bilamiz? Masalan, go'shtni ovatganingizda o'zi go'shtlarni ham mana turi bor. Go'shtni ovatganingizda menga masalan bo'sh tez pishadigan joydan
berdisiz, beradi. Ha, bakın joylar ko'p yumshoq bo'ladi. Masalan, tovuq tez pishib ketadi, go'shtga nisbatan. To'g'ri. O'shani ham hisobini olish kerak, lekin meni go'shtim o'ta tez pishuvchan bo'lganligini hisobga olgan holatda ikkalasini bittada qilaman. Agar uy bekalarida tovuq o'zi yoki go'sht uyda oddiy ishlatiladigan go'sht bo'ladigan bo'lsa, unda alohida qovurib olishlarini tavsiya qilaman. Shunda maqsadga muvofiq bo'ladi. Menda go'shtim tez pishuvchan bo'lganligi uchun bitta qovurdim. Bitta qovurdim. Juda ham yaxshi. Endi bu hozir qancha gram go'shtga, tovuq go'shti qancha gram, mol go'shti qancha gram deyu, siz qancha sous qo'ydingiz uni bu? 3 qoshiq hisobida sous qo'yib oldim. Men hozir ozgina turadi, buni qovurib olaman. Uyda bor tovuq go'shti bilan go'shtlardan ishlatsa ham bo'ladi. Masalan, tovuq o'zi bo'lsa, masalan, 300 gram sosi bo'ladi. Go'shtni solmasa ham bo'ladi. Mol go'shti agar bo'ladigan bo'lsa, 300 gram, 400 gram atrofida solib ishlatamiz. Ha, demak, me'yor taxminan hozirgi bugungi masalliqlar ishlatadiganingiz 300 gram go'shtga mo'ljallangan. Chunki men 6 kishiga mo'ljallab salat qilaman. Ko'p emas. Agar kattalashadigan bo'lsa, masalan 10 kishiga, 15 kishiga yetadigan bo'lsa 500 gram. Uyog'i ketaveradi. Aha, hajmiga qarab. Hajmiga qarab ketaveradi. Tushunarli. Demak, qadrli tomoshabinlar, mana me'yorni ham bilib oldik. Bu qancha vaqt turish kerak? Bo'ldi, hozir ozgina turadi, buni qovurishga, pishirishga qo'yib qo'yaman. Ungacha boshqa ish qilamizmi yo'q bo'ldi? Yo'q, bo'ldi. Buni qovuramiz. Ha, bo'ldi, qovuramiz. O'simlik yog'ida? O'simlik yog'ida. Demak, qadrli tomoshabinlar, biz salatni bir yo'la tayyorlashga o'tib ketdik. Isigunicha ozgina kutamiz. Boshqa ish yo'qmi bu yerda? Bor. Modrinlarimiz boshlab turibdi. Ishlarimiz ko'p. Bular qovurilmaydi? Yo'q. Ayni mana hozir kunlar isib, mana bu ko'k bodring, pomidorlar, ko'katlar bozorlarda, hattoki mana uyda issiqxonasi bor insonlarni uyda ham ko'payib, hosilga kirib qolgan paytda hisoblanadi. Shuning uchun bemalol bu mahsulotlarni topish mumkin. Unchalik ham qimmat emas hozirgi kunda. Deyarli barcha xonadonda tayyorlanyapti bu bodring, pomidorlar soni bo'lib ko'paygani uchun. Bodringlarimizni xohlagan shaklda kesib olishimiz yo'q, o'zini fantaziyasiga qarab, o'zini xohishiga qarab to'g'ri ushadi. Lekin go'shtlarni qadrli tomoshabinlar juda ham yupqa kesib oldik, tangadaqa qilib, to'g'rimi? Go'shtlarimiz ham masalan 30 darajada me'yordan oshib pishib ketsa, bu menimcha ko'pchiligi yoqmasa kerak. Ta'mini his qilib turish uchun salgina go'shtlarimizni tiriroq qovuramiz. Ha, xorazmda sho'rka qilib tayyorlaganimiz ham xuddi shunaqa bo'lgandi. Go'sht ta'mini sezilib turgandi. Shu jarayonda mana soyamiz kamlik qiladigan bo'lsa, ozgina qo'shib yuboramiz. Ha, soya qo'shsa bo'ladimi chunki? Albatta, chunki men 3 qoshiq qo'ydim. 6 qoshiqgacha qo'shsa bo'ladi. Soya ham, yog' buni pishirishiga
yordam beradi. Endi nima qilamiz? Pomidorlarimizni. Pomidorni shuna o'tib to'g'raymizmi? Katta-katta. Pomidorlarimiz agar o'rtasidagi suvlar ko'p bo'lsa, olib tashlab qo'yishimiz yaxshi. Ha, demek qattiq pomidordan ishlatgan yaxshi qadim tomoshabinlar. Bu qattiq pomidor. Agar yumshoq ikkita dam shuni hamma masalliq Alloh xudo. Albatta o'shaning uchun to'yimli dedim boshida aytganimizda. Ham sal qiyinroq ekan. O'rganish emas endi tayyorlash. Sal vaqt oladi, lekin juda ham mazali, shunga arziydi. Bu taom tayyorlashni xush ko'radigan muxlislarimizga mos kelar ekan. Chunki ba'zilar erinadida bunaqa 2-3 marta qovurishga, bir narsaga bu haqiqatda oila a'zolarini xursand qilaman, mehr bilan taom tayyorlayman deganlar uchun bugungi asabli salatimiz. Aynan mutta. Ayniqsa kelinlar qaynonasiga tayyorlab bersa, o'sha kelindan yaxshi kelin bo'lmaydi. Yilning eng yaxshi kelini degan nomzodni oladi qaynonasi. To'g'rimi? O'zi demagimni ko'rsatib juda ham foydali. Nafaqat shu uy bekalariga yoki mana bu dam olishga chiqqanda taom tayyorlashni o'rganadiganlarga, balki mana shunaqa kelinlarga ham foydali. Bemalol ko'rib mana salatlarni ham muxlislarimizning iltimosiga binoan tayyorlashni tasvirga olib uzatyapmiz. Mana pishiriqlar tayyorlashni, shirinliklar tayyorlashni o'rgatmoqdamiz. Yana hali mana va'dalarini oldik. Non, assorti non tayyorlashni ham o'rganamiz shu ko'rsatuvlarimiz birida. Mana buni to'g'rab oldik. Bulg'or qaramtillarimizni endi vaqtdan foydalangan holatda buni bitta qaynatib olganman. Brokkoli karomlarimizni salatimiz ichida bo'ladi.
sal yiriroq qilib solaveramiz. Agar bo'lmasa shart emas. Tabga qarab qo'yaman. Shu assortiniki bu? Albatta. Hozir buning o'rniga mana ismaloq, jag'jag'lar hozir ommalashdi-ku, yalpiz. Shulardan ham sosa bo'ladimi? Ichiga hmm. Ha. Yo'q. Nega? Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Tamam bu spoyat ismaloqni. Keyin ko'rsatuvlarimizda bir narsaga alohida e'tibor beraman-da. Ko'rsatuvlarimizda professional oshpazlar chiqsa ko'proq ular o'sha tez tayyorlab qo'yishga ishqoz bo'lishadi. Qiziquvchan, hobbisi oshpazlik bo'lganlar chiqsa, taomlarni rosa maqtashadi. Jonon ovqat, go'zal ovqat, muhabbatli, sevgili deb. Opam ham bugun indamasam, hamma taomni tayyorlab qo'yib, "Iya, o'tib ketib qoldim" deb qo'yaptilar. Hech narsa chiqmasa. Orada mayda ishlarimizni bitirib olamiz. Sarimsoq piyozlarimizni solib qo'yamiz. Va baqlajonlarimizni ham to'g'rab qo'yamiz. Bu ham qovuriladi. Bu ham xohlagan shaklilarni bersangiz bo'ladi. Baqlajonlarni yiriroq qo'yamiz, chunki gazga qovurilishga tushgandan keyin bular kichrayib qoladi. Tushunarli. Lekin boya sal qiyinroq taom bo'lsa kerak, qiyinroq yegulik salat bo'lsa kerak deb o'ylagandim. To'g'rashishlari ancha oson bitar ekan. O'zingizni xohishingizga qarab to'g'rayverasiz. Masalan, dumaloq to'g'rasangiz ham bo'ladi, somoncha shaklida. U sizni xohishingiz. Shaklda o'zingiz berasiz. Albatta. Juda ham zo'r ekan. Ketadi. O'zi baqlajon agrotga ekanimizda bearmon ko'p ser hosil beradigan o'simlik hisoblanadi. 2 3 ta ko'chatini ekib qo'ysangiz ham 5 6 tadan, hech bo'lmaganda 4 tadan hosil beradi. Buni ko'p iste'mol qilmaganligi uchun unchalik ham ko'pchilik eka bermaydi, kam joyga ekadi. O'shani o'zi ham bitta oilaga bemalol yetadi. Baqlajonlarimizni tayyorlab oldik, hamma ishlarimizni bitirib oldik. Endi go'shtimizni pishishini kutamiz. Bo'ldi, pishdi. Demek tahminen 20 dakika ketdi, menimcha 15 dakikadan ko'proq bo'ldi. Idishga solib olamiz. Mana ranglari ham chiroyli. Tak, rangi juda ham chiroyli chiqdi. O'ylaymanki, mazasi ham shunga yarasha. Bo'ldi. Endi sizni mazasi tayyorlagan taomlar yeguliklaringizni mazasi uncha yaxshi chiqmadi deyishga uyaladi. O'tgan safar bizni qoyil qoldirgansiz. Shu taom bilan. Shu yegulik bilan. Bo'ldi. Bulg'or qalampirlarimiz pishdi. Demak, bormi yo'q qovurib olindi, juda ham ko'p emas, qadrli tomoshabinlar. Tabga ko'ra, mana ko'rib turasiz, hali nomiga tirikligidan suv qochgan xolos nomiga. Endi qarang, bu yerda yana bir jarayonni hozir orqaga qaragimcha aralashtirib qo'ydilar. Go'sht bilan boyagi pomidor, bodringlarni, Brooklyn karamlarini aralashtirib, yarim tayyor holatga keldi. Hozir qolgan bulg'or qalampirlarni ham qo'shamiz. Qovurganini tutsamadingiz? Yo'q. Shunchaki yog'da o'zida qovurildi, hech narsa qo'shilmadi. Yo'q. Demak, qadr tomoshabinlar, mana shu jarayonni o'tkazib yubormadingiz.
Şimdi baklajon qovuriladimi? Albatta. Şu yog'da orqasidan baklajonni qovurib olamiz. Şuradan onu qovurib. Bo'ldi. Bo'ldimi? Baklajon. Soling. Baklajonlarni solib qovurib olamiz. Buni nomiga qovuramizmi yoki yaxshilabmi? Baklajon tez pishadi. Hammasini ichiga solamiz. Mana bulg'or qalampirlarimiz tayyor. Buni ustiga soptiraveramiz. Bu salat emas, ovqat hidi chiqyapti buni endi. Albatta da. Endi. Mana. Bu garimdori o'ta achchig'imi yoki juda ham hali achchig'i kamroqlari bo'lar ekan-ku? Albatta. Qanaqasidan? Turlari bor. O'rtachasidan savomiz bizni. Bu açık şirinliğiniz qayerdan bilasiz? Yeb ko'rib bilasiz. Bozorda qaramiz, garimda olib ko'rasiz. Sotuvchilik etsiz, o'zi tur-turiga ajralgan bo'ladi, o'shanga qarab berishadi. O'zlar bilib berishadi. Bilib berishadi. Juda ham yaxshi. Bu anaqa uzun kuzda tuzlamalarga solinadigan dungalskisini bilardim. Misol achiq bo'ladi-yu uni ham ba'zilar. Bundan somsalar qilsa bo'ladi dungalskidan. Bo'ldi mana. Baklajonimiz pishdi. 5-10 daqiqa ketdi uzog'i. Buni olib olamiz endi. Bo'ldi, boshqacha narsa qovurmaymiz? Yo'q, bo'ldi. Qovuriladigan jarayonlar tugadi. Hozir shuni mana baklajon, bulg'or qalampiri soldingiz-ku. Bunga yana qo'shimcha nimalar solsa bo'ladi? Yoki o'rnini nima bilan almashtirsa bo'ladimi? Baklajonni somasdan qilsangiz ham bo'ladi, masalan. Bo'ldi, yam tayyor. Va mana qo'shib oldik. Demak, hozir shunda salatni qovurilgandagi yog'i bilan qo'shib bo'lib, yog'i ham o'zi bilan bo'ldi, to'g'rimi? Salatga yog' qo'shiladi, endi qo'shmaysiz. Yo'q. Mana endi rukulamizni qo'shib olamiz. Mana rukulani oldik. Xolasizlar, o'rniga ko'k piyoz qo'shsangiz bo'ladi. Rukulani o'rniga? Yo'q. Zelen, ukropimizni o'rniga, ko'katimizni o'rniga, men azgina ko'k piyoz o'rniga ukrop qo'shamman. Xolasizlar qo'shmasangiz ham. Mana hozir sarimsoq piyozlar ham hali ko'kmi bo'lib turadi-yu, shulardan ham qo'ysa bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Bozorda topsa bo'ladi hozir. Mana endi. Yo, buni sindirib maydalamadingiz? Yo'q. Hech narsa qilmaymiz bunga. Soya qo'shib yuboramiz. Bu soya bilan juda yaxshi kelishar ekan bu. Xohishga ko'ra limon suvi qo'shsa ham bo'ladi, qo'shmasa ham bo'ladi. Tabga qarab. Bir ikki tomchi, ko'p emas. Anor balzamikimiz yaxshi kelishadi bu ham. Ustiga bezak ishlatsak bo'ladi, hozir ichiga qo'shmaganim yaxshi. Tuz, o'zida tuzi bormi? Azginagina nomiga tuz beraman. Tabga ko'ra bu albatta. Men o'zim achchig'i yaxshi ko'rganligim uchun murch qo'shsa ham bo'ladi. Bizda lekin hamma narsamiz hozir yetarli bo'ldi. Chunki garimdori ham qo'shganmiz ichiga. Ana, endi aralashib. Ana bu salat endi haqiqiy ilik uzildi paytiga mos keladi qadrli tomoshabinlar. Ichida go'sht ham bor, oqsilga boy, immunitetni ko'taradi. Mana ichida pomidor, bodring, ko'katlari bor. Ko'katlarni mana aytdilar, ko'k piyoz ham solish mumkin. Sarimsoq piyozni ko'kidan ham solsa bo'ladi. Demak, bu yog'i o'zingizning fantaziyangiz. Baklajon bor, hammasi sabzavotlar deyarli. Mana haqiqiy bayramga xos bo'lgan yegulikni, menimcha tayyorlanishni o'rgandik. Tugadi bu. Thank you.
Ko'rinishi eng avvalo ishtaha ochadigan bo'libdi. Rang-barang, juda ham hali quvnatadi ko'zni. Vitaminlarga boy. Vitaminlarga endi u yog'ini yo'q gapirmasa bo'ladi. Shuncha mahsulot sabzavotlar qo'shildi. Menga yoqqani go'sht bilan baqlajonni yaxshilab qovurib oldingizda, qolganini o'sha vitaminlarni o'zini saqlab qolgan holatda nomiga qovurib oldingiz. Keyin yeyishga ham qulay bo'lgan, hali to'g'raganingizda uzun-uzun bo'ladi deb o'yladim. Menimcha vilkadan olib yeganda juda ham qulay. Yana bitta kichik eslatma shu o'rinda. Ruklamizni iloji bo'lsa, salatimizni aralashtirib bo'lgandan keyin yoki mehmonlar kelishidan oldin iste'mol qilishdan salgina oldin aralashtirganingiz yaxshi, chunki tez so'lib qoladi. Xuddi eskiga o'xshab qolishi mumkin. Tushunarli. Oxirida qo'shilish. Oxirida qo'shgan yaxshi. O'. Tezigiga sir qo'shsangiz bo'ladi. Sedani u yog'i o'zingizlarning fantaziyangiz. Biz endi hozir uyda bor masalliqlardan foydalandik. Mana qadrli tomoshabinlar, qarang. Biz restoranlarga borib buyurtma qilamiz aynan mana shu kabi salatlarni, taomlarni. Demak, ko'rsatuvni siz kuzatib borsangiz, barcha yangicha taomlarni, shu restoranlarda tayyorlash mumkin bo'lgan taomlarni, yangicha yoki unutilib borayotgan taomlarni, qolaversa, mana bunaqa salatlarni ham tayyorlanishini o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Qarang, haqiqiy bayramga xos bo'lgan ajoyib bir asarti salatini tayyorlashini o'rgandik. Bugun bizga mana shu salatni tayyorlab bergan ko'rsatuvimiz qahramoni Matlub opamizga ko'rsatuvimiz ijodkorlari nomidan, mahalla telekanali nomidan, qolaversa muxlislar nomidan alohida minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat opa. Rahmat sizlarga ham. Qulingiz dard ko'rmasin. Xush bo'lsin. Demak, qadrli tomoshabinlar, bizni kuzatishda davom eting. Mana shunaqa eng sara, eng mazali bayrambob yeguliklar barchasi siz aziz muxlislar uchun. Chunki siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Biz sizga eng yaxshisini ilinamiz. Demak, yemak. Yemak. Salom sizlarga. Hech qisi yo'q. Ana endi ish kerak. Mahallada bo'lsa, demak yemak, uni albatta ko'rmoq kerak, zehn bilan o'rganib olib, qozonga unnamoq kerak, demak yemak, demak yemak, uni albatta ko'rmoq kerak, demak yemak, demak yemak. Bunu albatta ko'rish kerak. Demak yemak, demak yemak. Bunu albatta ko'rmoq kerak. Demak yemak, demak yemak. Bunu albatta ko'rmoq kerak.